Bobur, Jigar, hamma Boburlar shunaqami? Sizdekami? Rozi bo'lasizlar, pul to'g'risida gaplashamiz. Jigar dollarga keldim. Hamma Boburlar shu pul deb o'lib ketar ekan. Shuncha pulni nima qilyapsiz? Endi aka, sizni havas qilamiz. Siz oldingizga keldik. Xo'p, aka, necha yoshda pul topishni boshlagansiz? Necha yoshda deysizmi? Necha yoshda pul topishni boshlagan? Ha, realni necha yoshda pul topishni boshlagan? Birinchi pulimni 7 yoshda topganman. Nima ish qilgansiz? Ya'ni ben buvimnikida turardim-da. Buvimnikida turganimda, endi ota-onam qishloqda turardilar. Yangiyo'lda men shaharga kelib o'qirdim. Chunki yoshligimda o'sha qishloqqa ko'chib ketganmiz-da. Ramazon aytib topardim. Ya'ni noodatiy usulda. Hammani uylarga Ramazon aytsa, men o'sha paytda rosa o'ylaganman, nima qilib ko'proq pul topsa bo'ladi deb turib, zapravkaga chiqib turib Ramazon aytganman o'sha paytda. Ramazonni ham esimda bor. Oddiy Ramazon aytib keldi, eshigingizdan emas. Buvimdan takoy importni hech kimda yo'q Ramazonni o'rganib olganman. Yo Ramazon, Alloh, mohi Ramazon deb hech kim eshitmagan. O'shani borib inamarkalarga aytardim, normalniy pul berishardi. Bilinib turibdi, siz noldan chiqqan odamsiz. Shunaqami? Birinchi mingan mashinangiz qanaqa bo'lgan? Birinchi mingan mashina men akam kombilarini minganman. Men birinchi sotib olgan mashinam Jiguli. O'z pulingizga Jiguli sotib oldingiz. Hozir mana yangi O'zbekistonda o'sha 2 ta 3 ta bo'lib turgan mashinalardan biri. 2 ta. Shunaqa kam bitta 2 ta bor. 3 ta 4 ta bo'lsa kerak. Xo'p aka, hozirgi holatda bir oy yoki bir kunda qancha pul topasiz? Bir oy yoki bir kunda? Yo xudo. Buni hamma aytadimi? Aytish shartmi? Aytavering endi, biz auditoriya qiziqda. Kimgadir motivatsiya bo'ladi-da aka. Bo'ldi aka. Hamma aytsa bo'ldi. Siz birinchi aytasiz. Nech pul kuniga topasiz? Endi biz oddiy savdogar odammiz, blogerlikdan pul topmaymiz aka. Savdogarlikdan shu 1 million atrofida topaman. 1 million. So'mda dollar bas. Hop 100 dollar ana. 100 dollar. 100 dollar. O'tdi 3000 dollar. Gap yo'q. O'zingiz ham tuppa-tuzuk motivatsiya oladigan bo'lgansiz. Bloger Inamarka hayda asoschisi Nodir aka 1 kun yoki 1 oyda qancha pul topadi? Menimcha 500 dollar topsam ekan. Kunda. Ha. 5 ta mashina qo'yasiz. Yo, ikkita olamiz. Ikkita shunaqa. Endi faqat blogerlik emas, mana avtoservis bor ikkita. Bu mashina deb turgan. Avtoservisdan daromad qiladi. Blogerlikdan 500 dollar atrofida topasiz bir kunda. Bir yoshlarga blogerlikni boshlamoqchi bo'lgan bolalarga bir motivatsiya bering, bular ham kuchayib ketsin. Agar blogerlik bilan kuchaymasa, xo'p, biznes qilsin, tadbirkorlik qilsin. Bloger o'zini sohasini olib chiqib blog qilsa men roziman. Ya'ni patinka tuzatadigan ustamisiz, o'shani blogini qiling, men rosa xursand bo'laman. O'sha sohangizdan sarazi pul topishni boshlaysiz. Novvoymisiz? Aynan Novvoy sohasida blog qilishni boshlang, o'shandan pul topishni boshlaysiz. Shu vaynlar bilan, betan videolar bilan blogerlik qilish kerak ekan, bunaqa video qilishadigan bo'lsa, umuman telefon ham ushlamagan yaxshi unaqa. Xo'p, nimaga aynan jigar so'zini ko'p ishlatasiz? Boshqa so'z yo'qmi buni o'rniga? Do'stim, qadrdonim degan gaplar ishlatsa bo'lmaydimi? Jigar? Buni ishlatmaymi? Bo'ldi. Jigar nimaga aynan jigar? Yo, endi odam eshitib turing. O'zidan o'zi ishlatib qolmaydi. Qattandir endi jigar bugun ishlataman deb paydo bo'lib qolmaydi. Odam odatda qanaqa gaplashsa, shu gaplarni ishlatadi. Jigarni qaysidir ma'noda videoda ko'proq ishlatganimga jigarni ko'p ishlatadi deb. Jigar so'zini trend qilib berdingiz O'zbekistonda. Hamma bir-biriga jigar deb yuribdi. Xotirma. Jigar, sog' bo'ling, ketgan vaqtga rozi bo'ling. Bu videoni ko'rganlar like bosishga bosish. Rozi emasman. Rozi bo'ling. Buning uchun like bosib tashlashlik kerak. Like bosmasangiz, hatto bir 10 mingta like qilmasa, kak etadi bu. Bosib qo'ying jigar. Nodirxo'ja Inamarka hayda asoschisi biz auditoriyaga chiqdilar. Like bosib bu videoda do'stlarga jo'natsangizdan chiqmasin. Shunaqa mazgi Bobur degan o'rtoqlaringiz bor. Siz ham Boburlar shunaqa mazgi. Maksim tarqatib tashlang.